Bu videoda so'kinish bor, bu esa birovni kamsitish yoki haqorat qilish uchun emas. Videoni balog'at yoshiga yetmaganlarga tavsiya qilmaymiz. Oldindan aytib o'tamiz, video yoqmasa ko'rmang, dislike bosib, bishga burilmang. Assalomu alaykum aziz do'stlar, assalomu alaykum. YouTube kanalini tomosha qilayotganlar, bugungi videomiz qachonlar tayyor bo'lishi kerak edi? Svet xuyit qilib o'chirdi, biz montaj qilib video shemka qilardik, o'chirdi, xullas kallasini qo'yib qo'ydi. Bugungi videomiz u nima deydi? Boshqacha mavzuda qora yumor bo'ladi. Brazil shaklida. Shundayki 18 yoshga kirmaganlar, qizlar kirmaylar. Sizlardan iltimos, keyin meni so'kdi, meni palon qildi, yo'q videoda so'kinish bor ekan, unaqa-bunaqa degan gap-so'zlardan uzoqroq turish uchun kommentariyamni qoralamanglar. Shundayki bugungi videomizning mazmuni bu haqda bo'ladi. Homilador ayolcha xo'p, askarcha, voditel, haydovchi, yana bitta opacha. Xullas, mavzusi homilador ayolning zo'rlanishi. Madaniyat jihatidan aytamiz, Madaniyat vazirligi tugadi. Xullas, o'zgacha video bo'ladi. Videoni kuzatib borasiz va albatta like-larni bosasiz. Fikr mulohazalaringizni ham kommentariyaga qoldirishingiz mumkin, biz ochib qo'yamiz bunday qilib. Xullas, biz boshladik. Maqsad zo'r video bo'lishi va maqsadimiz bunaqa videolarni ommaga chiqarmaslik. Mana shuni ommaga sizlar chiqarasizlar, yuzingizga bijir-bijir qo'yib, shunday bir narsalar bor-ku, o'sha bijir-bijirni ham olib, sizni manzilingizni bilib, mana shu yerda bir jos bor ekan deb telefon qilib, pizdes tugadi. Shuning uchun maqsadimiz o'zbek musofirlariga, musulmonlarga o'zbekchilikka to'g'ri kelmaydigan videolarni siz chiqaraverasiz. Bundan keyin biz qora yumor shaklida ustidan kulib, izdivasa qilib boraveramiz. Shunday ekan 211, 216 qilamiz desiz, mana qilasizlar. Xullas, biz boshladik. Faqat like-larni bosing aziz do'stlar. Bomba video bo'ladi, pichinni ursin, zo'r video bo'ladi. Sovunchani taxlab qo'yinglar, chunki tars-tars-tars-tars biznes boshladi. Namoz eshitgan bo'lgan? O'zimni mashinadan tashlamoqchi bo'lganimda u qizga tegajonlik qilgan. Ko'krak ushlab qildi meni. Shu joyga to'xtashga qaror qildik. Sababi bu joyga to'xtamasa bo'lmaydi. Damascchani ichida ushlab qildi meni, qilmoqchi bo'ldi meni deyapti. Xullas qildi, qilmadi, xullas qilgan. Maqsad, lekin bir narsaga men hayron qolyapman. Ko'p damascchilar yo'bir bo'lami deyman-da, yana bilmadim. Damascchida o'zi 6 ta kishi ketadi, ko'pchilik biladi, 6 ta. Yerda voditel bor, haydovchi, askar bor, opacha bor. Bu 900 kilolik jirlik hozir gapirib berayotgan, meni qildi deyotgan bor. Juda interesting-da, bilin, qanday qilish mumkin. Ko'krakchalarni ushlab tas-tas-tas qilib tashladim. Bilmayman endi nima bo'ldi. Kallam joyiga kelmayapti. Xullas tomosha qilaydi qolgan nima bo'ladi. Bir narsaga aytib o'tay. Nimaga bunaqa so'kib gapirmayapsan siz? Bular so'kib uyalmasdan chiqib aytyapti qanday qilganini, qanday solganini, tasvirlatganini. Bularning ustidan faqat kulish kerak. Vay bilin, rassoq. Kizdes. Videoni tomosha qilamiz. Kesanasiga qora tamga bosyapti. Menga jalabsan. Jalab bo'lmasang yarim tunda nima qilasan ko'chada? Biladi logikani qaraylar. Biladi yarim kechasi yurgan ekan. Yonidagi ayolcha bu homilador ayolchaga sen jalab bo'lmasang yarim kechasi yurasanmi degan. Yarim kechasi yuradigan qizlar. Bizdes ko'chaga yarim kechasi chiqmaydi, sikib ketishadi. Astafra tova aldım hazır kendatlik saat yok o ne biyo biyo kalıp ne timir ona kalan takıp ne anjirlan takıp zancirlan takıp kusur böyle akalarımız var tek böyle biz turgan tamamlarda vayneler yüzdüyem kop ken karsalatı tarsalatı rassı oğalıp gitmen hamir de şunu deyip köçede kalmadı hiç kim hala seyit uçmasından huysunum koyanıge mıkımızda tramayımız bilet ben bir nesli kızgı yapmam bir de logikanı kıdır yapmam maksatlı kıdır yapmam lekin xuyon topolmayapman. Maqsad nima? Maqsad. Sizlar agar maqsadni bilsangiz, kommentariyada yozinglar. Men ham o'ylab ko'raman bu haqda. Videoni tomosha qilamiz, qolganini ketdik.
yotmaysan dedi. Yok yotmayman dedim. Ay şu turgan holatda o'sha cinsiy aloqa bo'ldi. Bular Damascida shu joyda bir to'xtadamiz. Damascida turg'isib qildimani deyapti. Nasim? Salom Damascida turib qilganmisan? Qanaqa bo'ladi u? Men tushunmadim. Damascida o'zi necha metr bo'ladi? Bunaqasi. O'zi men bunday qilib yuradi-da Damascida. Xullas Damascida. Bilad Damascida turg'izib qildimani debdim. Shu bilad hayron qolasan Damascida turib qanday qilish mumkin? Pistes, bilad. Bu o'zi yer bo'lardi. Bunday qilib 900 kg opani Damascida turg'izib bunday qilib chapa qilib qo'ygan. Qanday qilgan? Xuyyesini. Bilad. Anasman 9-chi Damascida qilib yurgan. Ekspertiza xulosalari bor. Hol ko'ramiz bu narsa deb. To'g'ri bu video opachang yomon qilgan. Ben videonun oxirigacha ko'rdim. Dasha, birgalashib ko'ramiz. Bunga umman berdi. Yana baqirdim, iltimos qo'yib yuboringlar. Men xonadorman. Dalada bolang bilan qo'shib, sen o'ldira olaman. Men deb menga shuna qo'rqitdi. Ta'lim vazirligi, mudofaa vazirligi ahmoq bu shuncha. Uyam aytdi, Mansurga qarab, o't-botin ushlab ketsan ham, zo'r narsa ekan deb gapirdi. Bilas, syomkani ham pizdes olgan. Bilad, o'zimiz jaydaricha gap bo'lgan. Albatta, ushlab ko'rmaysanmi? Bilad. Zo'rlar ekan, bilad, jirlar bor ekan, bilad. Nimasini ushlab ko'radi uni? Uni jir bo'lib, oslab jirlarni osib ko'raman, bilad. Xuyit qolsa ham bo'ladi, bor-ku bu videoga. Bu akamiz ham bu manyaklarni himoya qilib, qog'oz qalam hujjat qilib, bilad, tarafini olyapti. Interesni, bilad. Voy bilan baka YouTube. Sizga aytayapman. Bishga bir g'urmayam bilad, eshitdim. Bilad, pizza sovunchon olgan so'rayot qarsalatib. Bilad, YouTube'dagilar yomonsizlar, yomonsizlar bilad, shunaqa videolar bo'lsa, bilad. Bu qor yumirdi, bilad. Pizdas bilad. Tomosha qilamiz qolganini. Do'stlar, kimga ishonasiz? Biz sizga ishonamiz, o'rtoq prezident. Yee, bilad. Bilet, ben sana ortağım yoktu, kaz kılıp olsa prezident gelip çıkıp, bilet, sandaki ortağım yoktu, bilet, interesse bilet, ortağ, kanaka ortağ bilet, prezidenti başka şey yok mu sen buna ortağ oyuna geldin, bilet. Yok bana. Ders de hoş yakalanmış, koptu. Ben sürge nispeten çıkanaka davayım yok. Hadi kalktım, istedik adamlar var mı? Ye, aka mana biz eshitamiz, mana biz turimiz mana YouTube eshitadi siz minglab odamlar, minglab obunachilar. Bu normal holat bu. Nima deydi? Qanaqa deb tushuntirsak ekan. Oddiy xalqda oddiy xalq eshitadi, biznesmenlar, qorakalarni qorakalar, rahbarlarni rahbarlar. Rahbarlar nima qiladi sizni muammoingizni eshitib, o'zlarining muammosi o'zlariga yetib yirtib yuboradi-yu. Nima kerak sizni? Vahima, qog'oz urushga kerak emas. Shunday ekan, normal holatga ko'nikishingizga to'g'ri keladi. Chunki oddiy xalqda eshitganda ko'p narsa bo'lib ketishi kerak. Endi eshitishi mumkin, yana bilmadim. Mana chunki boyadan beri biz syomka qilamiz dedik. Shuncha odam sarson, sargardon, mikrofon chappa bo'lgan, nimalardir singan. Elektrosvet eshitmaydi hech kimni. Xullas shunaqa. Videoni tomosha qilamiz qolganini. Hurmatli prezidentimiz, men Turati Baxtiyor Qosimov bo'laman. Shu o'rinda men bir narsani aytib o'tmoqchiman. O'sha video olib jo'natayotgan murojaatchilarga ovoz ko'rib aytamiz. Assalomu alaykum, hurmatli prezident. Bu boshqalarcha. Boshqalar xuddiki nima deydi? 20 kishi o'tiribdi, 10 kishi o'tiribdi, falonchi. Nasoxon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Charchamaysizmi? Qolganlarga pasholnaqi. Shunday bo'lyapti-da. Mani fikrim. Endi bunaqa 200 namachi bo'lmaslik kerak. Chunki bunaqa murojaatlarda ham agar ko'radigan bo'lsa, o'sha kerakli ichki ishlar, kerakli rahbarlar, kerakli organlar ko'radi. Shuning uchun qolgan YouTube ahliga salomlar qani, Telegram ahliga salomlar qani. Sizni like bosib, qo'llab-quvvatlayotganlar, kommentariyasiga jonlini kuydirib, palonchi ekan, pistonchi deydiganlar qani. Siz adolat deb baqiryapsiz. O'zingiz boshdan adolatsiz qilyapsiz-ku. 200 amachilik qilib. Nimaga aynan assalomu alaykum, hurmatli prezident. Bizlar-chi? Bizlar. Boshqalar-chi?
Hay bileyim. Nima bo'lsa bo'lsin, adolat bo'lsin deydi-ku. Shunday ekan, imkon qadar chiroyli bir salomalikni ham chiroyli qilish kerak, odam ajratmaslik kerak. Shuni ham hisobga olib, syomkada video chiqaradiganlar, o'sha montajni qiladiganlar, montajni o'ylab, ko'rib, bilib chiqaringlar. Mana hozirgi kungacha mana misol bunday qo'yay. Bilet bu ovozim yaxshiroq bo'lib qolsin hammaga. Montaj qiladiganlarda uncha mana haligacha ko'nglim to'lmagan. Juda ko'p montajchilarimiz almashyapti, lekin xuysini muhim tiramaymiz ularga. Qo'ldan kelguncha har bir so'zga e'tibor berish kerak madaniyat jihatidan. Chunki YouTube'da hamma ko'radi, butun dunyo ko'radi. Shunday ekan insonlarni ajratish bu xatolik. Va akamiz ham kichib qo'yibdi, mayli bo'lgan ish bo'ldi endi. Vay bilat. Tomosha qilamiz, xo'p, keyingi videosini. Opaga tushuntirdim. Opa menga baqirib ketdi. O'chir og'zingni deb. Men qo'rqqanimdan qaltiradim. Hushimdan ketdim o'sha joyda. Keyin opa aytdi shopirga, mashinani qaytar orqaga dedi. Mashinani qaytardi. Yo'lda o'zimni mashinadan tashlamoqchi bo'lganimda Mansur meni qo'limni ushlab qoldi. Nima maqsadda ushladi? Meni o'ziga, bolasiga ziyon yetkazmaslik uchun, shu hayotimni saqlab qolish uchun men qo'limni ushlab yordam berdi. Bunday sit yo'qilar. Rahmat. Xullas, videoda ko'rdingizlar, achki taqqan bilet pizdes. Seksi videodagiga o'xshagan opacha bilet. U filmdagi boshqa, bu opacha pizdes. Xullas, u Mansur degani tushunmaganlar uchun o'sha askarcha xullas bu opacha tashiyman o'zimni axir degan vaqtda bu bilet to'xta tashamaysan o'zingni. Qorningdagi bolan kerak, bilet, nima balo, xuysinam deb xullas xushini yo'qotgan, xushini yo'qotgan vaqt tars-tars bo'lgan, xullas shunaqa rasvo dabdala bo'lgan. Keyin xushiga kelgan vaqt o'zini tashlayman, to'xta, qayerga, shoshma, men seni qutqaraman degan. Mansur vaqtida solganmi, solmaganmi, dakansa buni bilmaymiz. Xullas, shunaqa gaplar, videoning ikkinchi qismi xudo xolasa yaqin kunlarda chiqadi. Maqsad bitta, maqsad bunaqa videolarni mana bu yuzimga bijir-bijir qo'ysam yo boshqa bo'laman desam nima deydi bilmaydi deb o'ylamanglar. Sizlardan iltimosim biz. Xullas, biz qo'ldan kelguncha yumor shaklida taqdim qildik. Layklarni bosasiz va obuna bo'lib qo'yasiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat hammaga.